Aslan Kurtagi. Yol patrol hizmet katta inspektör katta sergeant sir. Hujjatlar. Mashina firma nomida, to'g'rimi? Aha, hujjat. Transport vositasi qayd etish guvohnomasi. Yol patrol hizmet katta inspektör katta sergeant sir. Yo'l patrul xizmati katta inspektor katta sergeant. Hujjatsiz, hujjatsizligiga jarima yo'q qo'yamiz. Jarima turib olib ketaveradi. Guliston shahrida o'tkazilgan maxsus reyd davomida Nexia rusumli 01B159KB davlat raqam belgi transportasi to'xtatilganda haydovchi hujjatsizligi aniqlandi. Haydovchiga nisbatan tegishli ravishda bayonnoma rasmiylashtirib, jarima maydonchasiga joylashtirdi. Yo'l patrul xizmati katta inspektor katta sergeant. Haydovchilik guvohnomangiz bormi? Nima qog'ozlar bu? Qani, bu texpasport qani, davlat raqam belgisi qani? Egasini hujjatlarini so'raganimizda hujjatlari ham yo'qligi aniqlandi. Transport vositasi vaqtinchalik jarima maydoniga olib ketilgan. Ko'rish shuni. Mashina qilib chiqyapti. Ya, bu yog'i chiqqan. Rusta ishxonada. Qolgan hujjatlaringizni bering, mashinangiz gazda ekan, ko'raylik. Bu yoq kim? Sarani qo'pollashyapti. Qo'rqyapsizga. Sog'lomat.